2010-yilda ishlab chiqarilgan Sonus Trambler. Probeg bor yo'g'i 2000 km bo'lgan, ha? Bunday qaytarish yo'q. Unaqa narsa yo'q, xullas. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari, aziz yurtdoshlar, YouTube tomoshabinlari. Bugun 4-dekabr sanasi bilan Qarshi mashina bozoridan Nexia qatoridan videolarimizni boshladik. Nasib xudo xolasa birinchi qismi, videomizning birinchi qismi Nexia narxlari bo'ladi. Videomizga albatta qo'llab turish uchun like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like sonini 1 donaga ko'paytirib qo'yaylik. Kanalimiz yangi mehmon bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Ekran pastida o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi bor. Shuni bir marta bosib qo'ysangiz, kanalimizga obuna bo'lasiz. Qanunday bo'lsa, biz videoni boshladik. Hafta kuniga yakshanba, 2022-yil 4-dekabr sanasi bilan. Chorondak kanalimizdan bir foydali reklamani sizlarga tavsiya qilaman. Siz Rossiyadan turib O'zbekistonga kelmoqchimisiz yoki aksincha O'zbekistondan Rossiyaga bormoqchimisiz? Xullas Sankt-Peterburg deysizmi, Rossiyani xohlagan oblast shaharlariga taksi xizmatlari, avtobus xizmatlari, mikroavtobus xizmatlari hammasi yo'lga qo'yilgan. Uning uchun quyidagi raqamlarga telefon qilsangiz, Maftuna opani o'zi ko'taradi va chiroyli narxlarda kelishtirib beradi. Shu o'rinda aytib o'tib ketaman, Jahongir Rus kanalidan telefon qilamiz, biroz aytsangiz, aksiya va skidkalar qilib berishadi. Ulardan tashqari Rossiyadan turib Qozog'iston hamda O'zbekistonga kirdi chiqdi xizmatlari mavjud. Uning uchun alohida mana bu nomerga telefon qilasizlar va Rossiya Federatsiyasining ichida shaharlar aro taksi xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan. Xullas bir og'iz telefon bilan ishlaringiz bitadi. Hammalaringizni kutamiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. Ha, mana bu birinchi ko'rib turgan Nexia 2014-yil. Kraskasi bor? Kraska orqa eshigi pitnasi bor. Mana shu tarafga. Ha, shu tarafga orqa eshigi. Xo'p, 2014-yil Nexia 2 bitta eshikka, pasi tepasi. Yo'q, pasi. Mana ichlari ochiq, ichlari almashgan, hamma o'ziniki mana. Hamma o'ziniki, hammasi. Ularni ham ko'rsatdi. Demak, shu moldan pasi petna bor. Shunday mana, bu ham mana, bir kir yurgan. Super salon, mashin bir kir yurgan ekan do'stlar. Motorlar ochilmagan, ha? Yo'q, nol. Yangi chaqaloq taqib qo'yilgan. Mürüz 2000. Fleshka AUX'la getirdi magnetofonları ki. Salon iç kısımlar rezinle taşıp koyuluyor. Vecigar pult. Salonu kursattı. Şimdi motor fonları karab koyuzi. Sons Gibrid. Ekonomizer bor, metan sonovka qilingan, konditsionerlari bor. Atlanta akkumulyator. Ochqichli motorlar hamma joyga o'z turadi. Metan konditsioner. Konditsionerlari ham ishlaydi. Ishlaydi. Metan 80 yoki 90 tali bo'lishi mumkin. Paskalar ham yangi turibdi. Bu necha pul so'rayapsiz bunga? Buni 7200 deb. Ha, dollarga 7200 kami bor. Kelsa bo'ladi bemalol. Savdosi bo'ldimi? Savdosi bo'ldi. 14 ekan. 14. 7200 so'rayman. 7200 aytalishi. 6.5 bermadi bugun. Ha, 6.5 so'ragan bermagan. Bermagan. Garant so'rasachagi? 5000 berib qolgan. Bir oyga qilib beraman desa. Ha, nega gaplashamiz? Xo'p, bir oy ajdanasi bor. Mana pul yetmaganga. Telefon nomer yozib qo'yasiz. 99 lik kod bilan 205 77 74. Nargis ham siznikimi? Bunisi nechinchi? 16. Xo'p, bu 1.6 ekan, ha? 2016-yilda ishlab chiqarilgan oq Nexia 2 1.6 motor mana do'stlar. Yilni yangi sayohatlar bilan boshlamoqchimisiz? China Motors kompaniyasi buni sizga taqdim etadi. 28 noyabrdan 28 dekabrgacha bizdan elektromobillar, minibuslar va yuk avtomashinalarini xarid qiling. Turkiya va Misrga bo'lgan 3 yo'llanmadan birini egasiga aylaning. Batafsil ma'lumotlarni pastdagi nomerlardan olishingiz mumkin. China Motors har tomonlama. Yaxshi, mashinalardan ko'rsatishga harakat qilamiz, bozorga chiqqan yarasha do'stlar.
16. Bunga metan usanovka qilib qo'yilgan, Delkor akkumulyator bu. Bunga ham ejigar pultlar bor ekan. Buni kraskasi bor bir joyga. Pробег 174 000 bo'lgan, kraskasi yo'q. Yo'q, radnoy. Toza ekan mashina. Radnoy. Mana balonlarga yetib olaveringiz. 15 lik. Mejgarlari bor ekan. Xo'p, obshivkalarga e'tibor beramiz. Mana bu yerlar matrab tikilgan. Super salonda oyoqdagi rezinalarimiz bor. Mana bu masalan 174 000 probek. Fleshka auksla ketar, gaz emulyatorlar bu tarafga mana. Chexol taqib olamiz agar. Signallarga. Orqa oynalarimiz tonirovka. Salıyor bu sekere. Metal. Abi orada bana hankas bileyim çaktı. Han. Evet. Kurs soramız. Kurs Meksi 3'ten korsutalım zaten. Ağa bir altının arkı neç bildi? 8.5 kem var agen bu dostlar. Bunun telefon numarı atıp az? Telefon numarı atıp az mı? Yok, akem koyalım. Akem numarını atıyorum. Numar. 98'li. 200. 86-68. Maşine savda buldum ki. Ağa. Savda buldum mu? Hali savda bulmagan. 8.5 aytilishi. Yo'q, o'zlaringizdan so'rayverasizlar do'stlar, bemalol. Do'stlar, mana boyagi Nexus 3 avtomobilni ko'rsatib o'tib ketamiz. 2018-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Metallari bilan 80 tali 80 tali temir metallar ustanovka qilib qo'yilgan. Kasonerlari bor. ABS-lar ham bor ekan. Mejgar ham bor ekan. Ha, bor ekan. Kraska bormi? Ha, rahmat aka. Kraskasi kriloga bor, ichi o'tmagan. Ichi o'tmagan, mana shu o'ng krilosiga bo'lgan, ha? Bormi yana boshqa detali? Yo'q, boshqa detali yo'q. Mana bu eshik hamma joyi karnes toza. Kapot ham dog'isi. Bitta kriloda bor deyapti, bo'ldi. Saloniga bir qaraymiz. Ya o'tiraveraymi mana? Ha. Salon ichki qismlari akvaprintlar qilingan ekan, yo'qlar. Mana do'stlar, Pradek 143 000. Avtomat bu. Nasib bo'lsa probeglar halol, unaqa nimasi yo'q. Korobkalar ham yaxshimi, motor? Xo'p, moy yemaydi, hech qanaqa narsa bo'lmaydi deyshib. O'zi motor ochilganmi yo'qmi? Motor ochiqsiz, ochilmagan motor hali. Metan 80 tali deyildi boya. Hamma yog'i bor, ish qilib. Satellit kamera. Qancha deymiz aka narxi? 11 ming so'rayapman. Sizning nomingizdan chiqsa kelishtirib beriladi. Bozor so'radimi? Bozor 11 ming, 10 ming 15 ming. 11 ming aytilishi 10 ming 600 ga bermagansiz. Variantlari ham bo'ladimi yo'q?
bank, Capital Bank çıkaralım. Bank orkali çıkarılsa bulan ha. Telefon numarız? 97. 387. 95-96. Endi 10600 lagi bitib qolmaydi. Foydasi yo'q ha unaqa. Qo'shsa ketadi nimadir bo'lmasa. Qo'shib so'rasanglar ketib qolar ekan. Nexalardan davom ettiraveramiz do'stlar. 2015 yil navbatdagi avtomobilimiz 1.6 litr motorda. Luks konditsioner, metan ustanovka qilingan. Nechtali metan? 90 tali yangi metan ekan. Nechinchi yil? 2022mi? Metanimi? Ha. 19 qo'yilgan. Metan 19 qo'yilgan ekan. Probeglar qancha bo'lgan? Motor ochiqsiz ha bo'lmasa 60 ming probegda. Ha, baloni ham yangi bosilgan ekan. Xarajat bor mi birinchi joyga? Xarajat yo'q, xudo xolasi. Takkasini chiqaraman aka, takkasini. Keyin kraskasini aytib o'tib ketaman. Bu tomonga eshigi moldan pasay bo'lgan ekan orqa eshigi. Hozir o'tgan vaqtim ko'rsatamiz. Kalit yo'q ekan u. Mexanik korobka. Buni keyin bank orqali ham chiqarib berar ekan egasi. Metan 100 tali katta. Mana buni olib turishingiz kerak. Ko'rsatishimiz uchun. Ki bu eshikda petno bor edi egas. Bo'ldi, boshqa joyi yo'q ekan keyin. Narxi nech bo'ladi? 8000 dollar aytilibdi. 8000 dollar o'tib beriladi. Savdosi bo'ldimi? Savdo so'rashyapti-ku hozir deyli. Chebiz bankga ham chiqarib beraman. Ha, bank qilib chiqarsa ham bo'ladi. Bu qanday bo'ladi boshidan? Boshida 31 million puli bilan opsiya chiqadi. Eng kamida 31 million so'm pul bo'lsa, bankka to'lanadigan summa 27 million. Ha, 27 million puli bankka o'tadi. Qolgani o'sha nima xizmatlarga ketam. Oyiga 2 million 500 ming to'lov chiqadi. 3 yillik chiqadi. 2 million 500 dan oshmaydi. 2 million 500 dan 3 yil, ya'ni 36 oy to'lasalar kredit qilib olsanglar bo'ladi do'stlar. Ish qilib 31 million yo'q bu yo'q, ana sug'urta, GAI, notarius hammasi ichida bo'ladi 31 di. 31 deganingizchi? 31 endi mana mashin tanidan ustiga bir 5-6 million qaytadigan bilan aytaman. Ha, tushunarli. Telefon nomeringiz? 99 699lik 660 670 6700. Telefon qilib savdolashib olaverasizlar bemalol. Nexa 2 lardan davom ettiraveramiz do'stlar. Mana bu navbatdagi Nexa 2 avtomobilimiz 2014, bu ham 1.6 lik ha. Ha, kraskasi qayerga aka? Kraskasi yo'q, tomchi yo'q. Petno ham yo'qmi hech qanaqa? Radnoy mashina ekan do'stlar, egasini aytish bo'yicha mana qaranglar, spoilerlar bosilgan. Tak, orqa tarafdan ko'rsatishni boshlaydi mashinani. Agar mashinani. Balonlar ham holati yaxshi hali. Zapaska sen tushmagan. Metan nechtali? 80 tali temir metan. Zapaska ishlatilmagan, o'ziniki shu, ha? Ano zavodskiy deydiki ishlatilmagan ekan umuman. Bu probeg qancha mashinada? 1 kuri yurgan. Halol yurgani nasib bo'lsa. Mana do'stlar, mashinada yaxshi-yaxshi sizlar. Top-top ko'rsatib turamiz mana shunaqa. Biz konditsioner 1.6 metanni ko'rsatdim boy orqa tarafdan ham. Bu metani nechinchi yil aka? Metani ham yangi 18. 18 yo 19 shunaqa ekan metan. 8.
Mana orqangizda. Mana ruchni o'yna joratganlari 103 000 avgust fleskada ketadi, sinina salafanda. Qaytarib qo'y. 8 000 Bu ham 8 000 ekan aytilishi. 2015 ham 8 000 edi. 5 9 39 5 5 9 39 19. Koda nechi bo'ladi shunda? 99. 99lik. Ha bu oxir qancha qilib berasiz aka? Kelishamiz. Ha bu variant ham bor. Taxlab berishga bir oy qanchacha ya? Taxlab berishga kelsa. Bir oy yetmay qolsa qolganini kelsa bo'ladi. Bo'ldi. 5 9 yetmay qolsa kelishamiz. Nechta 9 edi? 5 9 5 9 39 19 telefon qilaverasizlar do'stlar. Nechi bilekan bu mash? Shu o'rinda do'stlar, kanalimizga sensatsiya bugungi video hisobidan 2010 yilda ishlab chiqarilgan Sonus Trambler probeg bor yo'g'i 2000 km bo'lgan, ha? Bunday qaytarish yo'q. Unaqa narsa yo'q. Xullas, mashina saqlangan, yotgan mashina Sonus Trambler, benzinda, kondisionerlari ham bor, rul gidravlika, hamma yog'i. Ko'rib turibsizlar, chang bosadi. Avgustga bitta mashina. Viloyat bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha ham desa bo'ladi. Kimatdi? 2010, 2000 km yurganlari. Balonlari ham shu nima bo'lsa kerak, zavodski. Kalti bormi? Hali pultli ham qo'yilgan yo'q, mana shu o'zi zavodski kaltlar. Salon ichki qismlari super salonda. Yangi mashina qanaqa bo'lsa, buni ham ichi xuddi shunday do'stlar. Kalta olib tabloni yoqib ko'rsatay sizlarga. ...2847 km do'stlar mana. Kalitni qo'lingizga olib qo'ying. Narxi 100 million so'm, kami bor. Yo'q-da, kami bor. 100 million so'mdan o'tib berilar ekan narxi do'stlar. Eshitgan bo'lsalaringiz, hammaga 100 million deb aytayapti egas. Ana bu o'zi kalpeklari. Nimalari ham. Zavodga kelish kerakmi? Ha, deyin. Bular ham to'qilmagan. Zapaska ham. Bozor shuncha beraman deb so'radim. So'rayapti. Qanchaga? Har xil. Eng baland 90 gacha bor. 90 million naqdga bermadingiz mashinani? Nimadir qo'ysa ketam shunga? Qanchadir qo'ysa, ozroq? Hozir 90 bo'lsa ham beraveraman. Naqdi? 90 million naqd agar dangalik bo'lsa berib yubor ekan. Telefon nomeringiz? 99lik 104 104 328. 328 do'stlar, bemalol telefon qilaverasizlar. Pilisimiz kamani yana gaplashib ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Mashin bozorga bunaqasi bitta qalishi. Demak do'stlar, Nexia 1, Nexia 2 oq va Nexia 2 metallika uchalasi bir joydan, bir boshdan ko'rsatamiz. Nexia 1 nechinchi yil? 2006 yil 5300 dollar narx aytib turibdi. O'zbek so'miga 60 million so'm. Kraska qanday? Kraska 20-30% kraskasi bor ekan do'stlar. Udar yo'qmi chiqarga?
motor kalsovat bo'lgan ekan, 1.5 tons motorda metani bor, 5 konditsioner, rullarimiz gidravlika. 2 oysa variantdan bor. 2 oyga agar uzib talayman aka desa, variant qilib berasiz. To'g'rimi shunaqa? 20-30% cha kraska. Probeklar 373 000 ko'rsatib turibdi. Kalt nozlar. Ha, kalt baqam. Kalt uzam deyman. Mana shu ekan. Buni naqdiga nech pul so'ra bozoraga? Naqdiga 52 so'rab berman. 52 millionga bermadingiz. Mana do'stlar, salom. Mas bagaj. Udar bo'lmaganmi? Hech qanaqa orqasida? Chaqachuqqa bor. Metan nechtali? Metan 90 ta. 90 tali metan. Yurish qanday? Motorda xarajat yo'qmi hech qanaqa? Kol savod bo'ldi mashin. To'rtta yangi balonlar bosildi. Bu 52 millionga qo'ysa ketarmi? 1 so'm bo'lsa ham? 52 millionga qo'ysa bitadi, qo'ysa. 52 millionning usti savdosi bor. Telefon nomerini aytib qo'yasan bunga. 97lik 315 7430. Sababi har bitta mashinani tugatib nomerini olib qo'ysak, keyin oxiriga kutib qolmaydi. Bermadim, lekin agar naqdga bermadim. Foydasi yo'qmi? Real? Yo'q, real foydasi yo'q. 52 dan tepasi. Bo'ldi do'stlar, 52 millionga qo'shib so'rasanglar ketib qolar ekan. Oq Nexus 2-nechinchi yil? 2010. Narxchi? 75 million so'm narx aytib turilibdi. 2010. Bunga kraska qanday? Yo'qmi hech qanaqa petno, shuning 1.6lik metan usunib qilingan konditsionerlar ishlaydimi bu? Ishlar ekan. Balonlar ham yaxshi ekan. Buni ham kelishamiz yetmaganiga. Nega biron joyi petno bo'lsa aytavering. Petnosi bormi? Shunda petnosi. Petnosi bormi yo'qmi? Bor. Joyi petnosi. Qayerqa? Eshit burchakchasiga. Mana shu tarafga faqat eshit taylari bo'lgan ekan. Mana shu tarafda burchakcha. O'tiraveringmi? Super salonda mashina. Sidinalar almashtirilgan ekan. Bu adashmasam Lacetti sidini. 96 ming probek. Yurgan halolmi aka bu? Halol, o'zini yurgani deyshapti egalar. Ochib. Bular ham almashtirilgan. Metin. Metani nechinchi yilagi? 2018 metani. Aga narxi nech bildingiz? 75 dedik ha boshdan. Bo'ldi. Bu savdosi qancha bo'ldi? Savdosi 70 bo'ldi deyilmadi. 70 ga foydasi yo'q bu. Bunday olib qarasak, qo'ysa ketar bo'lmasam shunga. Buni ham varianti bo'ladimi? Varianti bor, 15-20 ga kelgan. 15-20 kun. Uzoqi bir oy agar ha. Bir oyga mana qanchadir yetmay qolsa pullaringiz, gaplashsangiz bo'ladi. Xo'p, metallika 2016. 4 yon eshiklar ochib qo'ygan ekan. 2016 Sons gibrid motorda economizer, metan, konditsioner bor bunga ham, rul gidravlika.
Xo'p, bu banka ham bor ekan. Hozir akadan so'raymiz. Guruv yo'q. Mashina ham zo'r bu, kamsariya. Kraskasi bormi biron joyga? Bitta pitnosi bor. Qayerga? Eshigidan ham bir chizig'i bor, rasmga tushirib qo'yibman. Shuni rasmga tushirib qo'yibman. Mana shunga qarata. Shuni settirdim. Bo'ldi, mana shu chizilgani sepilgan kraska eshigiga rasmi bor ekan. 120 ming probek ko'rsatib turibdi. Aux flash kerak ketadi. Demak, pakaj ko'rsatishi bilan 97lik 315 74 30. 97lik 1000 dollar bilan chiqadi. 97lik 315. Hozir aytamiz qolganingiz. 74 15 dedim. Shunaqada dadashimiz. Aka shoshayotgan ekan. Gittim aka, qaytib keldik mana. Chiris banka. Bankni hisoblatdiz, so'mga nechi pul ketdi? Boshi 33 million pul ketadi. 33 million bilan nomi o'tadi. Qani 84 million qilaman. Bank 84 oladi. Ya o'zingiz qilib berasiz. 84 qilib beraman. Aha. Men 75 tashlaydi bunga. Aha. Bu yog'i 3 yilgami? 3 yilga 2300 dan. 2300 dan 2400. 36 oyga. 35 oy. 35 oy. Birinchi o'zingiz ketadi, bonusga ketadi. 6500 ming foiz oladi. Ha, shunaqa. Telefon raqamingiz 97lik 315 7430. 7430. Savdolashib olaverasizlar bemalol.